Oy. Assalomu alaykum. Nega parkka? Iye, siz kimsiz? Nima qilyapsiz? Tushing mashinada. Nima, taksi emasmisiz? Qanaqa taksi hazillashyapsizmi? Bo'ling, tushing tez. Qo'limni ko'tardim, to'xtadingiz. O'tirdim. Yuring. Voy, hamma mashina qizilda to'xtab turibdi-yu. Tushing tez bo'ling, yashil yonib qoladi hozir. Bo'ling, bo'ling. Hozir. Men qaram chiqolmayapman bu yerda. Voy, nimaga tusha olmaysiz? Chiqolyapman. Tezroq yuring, iltimos. Yuraman, tushing mashinadan, bo'ling. Kutib qolishdi. Yaxshi ko'rgan qizim ketib qoladi hozir. Menga nima, tushing mashinadan? Hozir men sizni chaqiraman. Yuring, yuring, iltimos. Alo, hozir jonim, hozir bor. O'zim aytaman senga qachon tugatishni. Meni boshqa sabrim qolmadi. Balkim to'xtatarmiz. Menga qara. Nima qilish kerakligini men senga aytaman. Uqtingmi? Boshqa qaytarilmas. Shundaymi? Tushundim. Shundoq bo'lsin. Yovjdoning uyg'onib qoldimi? Ha ha ha.